Konor Makgregorga o'xshagan shoumen боец lar bo'lsa, o'shanaqa боец larni o'zingizni ligangizda ushtirasizmi? Konor Makgregorga o'xshagani bo'lmasa kerak, manimcha. Konor Makgregor nima degan? Joze Aldoga jag'ingni sindiraman degan, chiqqan, sindirgan. Действие qilish kerak gapirishdan oldin. Kar kar qiladi, lekin ishpaloq qilmaydigan sportchini kerak bor. Makgregor, uni boshdan judo qilishing uchun qancha vaqt kerak bo'ladi? Bu bir urinishda bo'ladi. Bor. Bizada shou bo'ladi oktagon ichida. Mayli, gapirsin, bo'sh qilsin, lekin mehnat qilgan sportchini biza hurmat qilaylik, ko'taraylik. U haqoratlar qilib, har xil bizani tizimimizga to'g'ri kelmaydigan, ertaga O'zbekistonni bayrog'ini tushirgan. To'g'risi, chet elda ko'p yuramiz safarlarda, qayerdansan deydi, O'zbekistondan desam, "Ha, man salladan" deydida.